alaykum aziz obunachilarimiz. Bugun biz yana bir otajonimizni xursand qilish uchun ularning xonadonlariga tashrif buyurdik. Bugun Sim qishloq mahallasi istiqomat qilayotgan bobojonimiz Isoqul bobojonimizni 74 yoshlari bilan nabiralar tomonlaridan xursand qilamiz. Ko'ngillarni ko'taramiz, ajoyib sovg'alarimizni ulashib chiqamiz. Shukronali ayyomlar muborak bo'lsin. Marhamatingiz kuzatib boring. Bu dunyoda biror kami ko'stim yo'qdir. Sizdek mening sadoqatli do'stim yo'qdir. Duoingiz asrar meni ko'nglim to'qdir. Boringizga shukr deyman otajonim. Siz bor sabab bu hayotda baxtim topdim. El ichinda xizmat qilib taxtim topdim. Gar qiynalsam yoningizga darrov chopdim. Madadkorim o'zingizdir otajonim. O'z yo'limni topdim tutib qo'lingizdan. Yurdim doim siz ko'rsatgan yo'lingizdan. Bugun xabar ololmadim holingizdan. Shodlik to'la ummonimsiz, otajon. Siz qalbidagi siz dastur Qur'on vatani jannat. Payg'ambar Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallam bo'lgan aziz yurtdoshlar, avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum mana shu xonadonning sohib va sohibalari. Mana bugun sizlarning orangizda o'z tug'ilgan kunlarida shukronali ayollarni nishonlayotgan Isoqul bobojonimiz bor ekanlar. Hamda Nazi Tosh onajonimiz bor ekan. Cho'lik kidros qasab idoralar davramiz markaziga cho'lib qolamiz. Marhamat. Marhamat otajonim, onajonim, kim orasiz ayollarimizga? Amakajon, bugungi shukronali ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Bugun biz payshanba shaharchasida Oxira kitoblar do'koni mana shunday foizli xonadoningizga sizni muborak yoshlaringiz bilan Muhammadga ummat bo'lgan 74 yoshlaringiz bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Birinchi navbatda shukronali ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Amakajon, onajonim, keling amakajon yonidan yaqinroq turib oling. Keling, tabrik so'zlarimni boshlashdan avval agar ruxsat bersangiz sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Marhamat, o'tirib olasizlar. Marhamat, shukronali ayyomlarim muborak bo'lsin. Otajonim, shukronali ayyomlaringiz muborak bo'lsin yana bir bora. Tabrik so'zlarimni boshlashdan avval sizga savol bilan murojaat qilsam maylimi? Bugun sizlarni kimlar tomonidan xursand qilish uchun xonadoningizga tashrif buyurdik? Marhamat bobojonim. Kimlar tomonidan? Qizim, kelinimiz, qaydasi tomonidan? Mana biz singillarim tomonidan, qizlarim tomonidan. Qolgan nozim jon bor, sevinchoy, qolgan navalarni hammasi nomidan rahmat. Ey rahmat, chiroyli qarsagilar bo'lsin otajonimizcha. Haqiqatdan otajonim, siz bugun nabiralaringiz tomonlaridan xursand qilish uchun tashrif buyurdik. Shohruxjon, Pardabekjon, Nozimjon tomonlaridan, Sevinchoy tomonlaridan, Jamoliddin o'g'lingiz, Nargiza keliningiz tomonlaridan va barcha qizlaringiz mana shu xonadonning farishtasi, Siyanchi tog'i onajonlari tomonlaridan sizni shukronali ayyomlaringiz bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Mana shunday chiroyli qarsaklar sizlar uchun. Marhamat. Chiroyli hayotni tuhfa aylagan. Farzandlarini shohdek yuksak saylagan, eh o'zini unutib bizni o'ylagan otamni, onamni asragin Alloh. Xizmatida bo'lay dunyo turguncha, yoshim ulg'ayib qadrin bo'lguncha, biz hali ularni rozi qilguncha otamni, onamni asragin Alloh. Allohim otajonim, bugungi shukronali ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Biz ham birinchi navbatda Oxira kitoblar do'koni nomidan sizga eng chiroyli, eng go'zal, eng samimiy tilaklarimizni tilab qolamiz. Biz bu yil kelishdan avval farzandlaringiz bilan, nabiralaringiz bilan dildan suhbatlashganimizda bugun uyimizda katta bayram shodiyonasi. Buni sababchisi yiqilsak suyanchimiz, qalqonimiz,
qiblaga o'g'limiz dadajonimizni shukronalar ayyomlari. Baxtimizga har doim sog' bo'lsinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Hech qachon g'amni, tashvishni ko'rmasinlar. Dadajon yonlariga bu jonimizni ko'rishga o'rganib qolganmiz. Bugun ikkalalariga bir chiroyli sovg'alarimiz bor. Ajoyib dil so'zlarim bor, yetkazib qo'ysanglar. Shungacha bizani hech kimdan kam qilmadilar. Yemay dedilar, ichmay ishtadilar, kiymay kiydidilar. Eng yaxshi narsalarni, eng go'zal narsalarni bizga muhayyo qildilar. Ana endi o'rin almashadigan vaqt keldi. Otajonimiz bilan onajonimiz bizni uyimizda farishtalardek duo o'qiyimiz o'tirsinlar. Biz ular uchun xizmat qilaylik, biz ularning ko'ngillarini ko'taraylik deb sizlar uchun birinchi navbatda ajoyib sovg'alarni olib kelganlar. Otajonimiz uchun marhamat, to'nlarimizni topshirib qo'yamiz. Onajonimiz uchun Qur'on karim kitoblarini, joy namozlarini, tasbihlarini, zamzam suvlarini chiroyli qarsaklar bilan topshirib qo'yamiz. Marhamat.
sabina miska qalam tubu qalban qali aziza jigariman asaliman jumshabi biyo basiman yoiman bilbariman maktubi gushkin shatri jigariman asaliman jumshabi biyo basiman yoiman bilbariman maktubi gushkin shatoiman o'ylagan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Xonadon sohib va sohibalar yana bir bor shukronali ayyomlar muborak bo'lsin. Otajonim, xursandmisiz? Farzandlaringiz sizni xursand qilish uchun yana bir ajoyib sovg'alar taqilagan ekanlar. Bilamizki, har qanday bayramlar, shodiyonlar, shirinliklar, siz ajoyib tortlarimiz siz o'tmaydi. Davramizga siz uchun maxsus tayyorlangan ajoyib shirinliklarni ajoyib musiqa sadosida cho'lab qolamiz. Marhamat, shukronali ayyomlar muborak bo'lsin. Thank you.
Nafisa farzandlaringiz bilan baham ko'rasiz. Chiroyli qarsaklar bilan birgalikda shukrona ayollari bor bo'lsin. Oh,
ayollarimiz tashrif buyurgan ekanlar, mana shu mehmonlarimiz nomlaridan farzandlaringiz davramizga chorlab qoladi. Chorin niyatlarini eshitish uchun marhamat onajonimiz bilan otajonimizni barcha farzandlarini davramiz markaziga chorlab qolamiz. Marhamat. Kelinlarni ham ular bilan birgalikda. Nazjon, bugungi tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ayam bilan sog' bo'ling, yuzlarga kiring, boshimizda oy masoy bo'lib turing. Rahmat. Sog'ing bo'lsin. Aziz ota-onalarimiz, sizlarni bugungi ulug' ayam bilan farzandlarim nomidan tabriklayman. Ilohiyo baxtimizga sog' bo'ling, suyanchimiz, tog'imiz bo'lib yuraveraylik. Ilohiyo shu turishlarizga ko'z tegmasin. Amin. Assalomu alaykum aziz akajonim, yangajonim, jiyanlarim, qarindoshlar, kuyovlar. Mana bugun akajonimni muborak shukrona kunlari ekan. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Yangam bilan mana shu yilda oltin to'ylarni o'tkazdilar. Brilliant to'ylarni ham hammamiz birgalikda nishonlash nasib qilsin. Sog' bo'lsinlar, hamisha shuni bardam, titik, xush kayfiyatda, hammaga kulgi ulashib. Xudoga safarda jiyalarim ham sog' salomat kelsinlar, ularni ham to'ylariga o'zlari bosh bo'lib o'tkazsinlar. Hamisha boshimizga qayrag'ochdek soya tashlab, to'ylarimizga bosh bo'lib yursinlar. Faqat yaxshi kunlarimizga sherik bo'lsinlar, sog' salomat bo'lsinlar. Sizlar ham sog' salomat. Ayajon, men 75 yoshli yoshlar bilan tabriklaymiz. Baxtingizga sog' bo'ling. Dunyo turguncha to'ying. Nasib bo'lsa 100 yoshlarda ham navaralaringizni to'ylarida bosh bo'lib yurish nasib etsin. Doimo baxtingizga sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum. Mamajonim tug'ilgan kuniga xush kelibsiz. Ey rahmat, yaxshi tilaklaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Chiroyli qarsakinglar bo'lsin. Ana endi siz navbatini mana shu xonadonni farishtalardan eshitamiz. Marhamat. Sabr ibadat olsun, sabr ibadat olsun, uçlar ya, işler ya, rivayet olmasın ya. Kuşkanlar, koşak arasınlar, böyle sabırsınlar. Etken kılınlar da mahkum olsun, cevap cennet olmasın. Kudur ve mehmet sabır edin, koşak arasınlar. Sizler nasıl tuylar da, ötürük çorukan bir hizmet edin. Kurunuzu kıyınca, oyuna kılıp. Ama ben rahmet billahım, sabır edin. Avalambor. Xonadonimizga tashrif buyurgan aziz farzandlarim, jiyanlarim, kuyovlarim, kelinoy, hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana bu tadbirda tashkil qilgan Jamoliddinjon o'g'lim bilan Shohruxjon, Pardavoyjon, Nozimjon, kelinoy, sizlarga katta rahmat. Hammalaringiz xush shaqaringlar, baxtli, saodatli bo'linglar. Alloh taolo umrlaringizga baraka ato qilsin. Farzandlaringizga ham yaxshi kunlarida sizlarni yonlaringizda ana shu otangiz bilan ikkalamiz birga o'tiraylik.
duolarimiz sizlarga ish bo'lsin. Farzandlarim, Alloh taolo bergan umrni oxirigacha birgalikda kiyovlarimiz bilan qo'shib qarib, chiroyli davr-davron suringlar. O'zlaringizni farzandlaringizni ham yaxshi kunlarda yonlarida turaylik. Alloh taolo o'z uyiga, ya'ni Ka'batullohga sizlarni ham chorlasin. Umrlarga, hajlarga borishni nasib eylasin. Uzoqdagi nevaralarimiz Sobirjonam bugun tabrikladi. Umrlari uzoq bo'lsin, chiroyli gaplarni gapirdi. Onajon, kechqurun o'tirganlaringizni ham telefon qilaman, sizlar bilan gaplashaman degdi. Endi biroz kechga qoldi shekilli. Sobirjonam sog' bo'lsin. Alloh taolo yaxshi kunlaringizni ko'p qilsin. Yaxshi kunlaringizda choyli kampir ikkovimiz duo qilib sizlarga umr tilab, to'ylaringizni shu qutlu muborakini olib o'tiraylik. Rahmat hammalaringizga sog' salomat bo'linglar. Muxlisa jonim, a'lo baholi o'qib, qizil diplomni bitirsin. Oliy tavfifali shifokor bo'lsin bu ham. Yaxshi kunlari ko'p bo'lsin, baxtlari ochilsin. To'ylarida ham hammamiz birga o'tiraylik. Rahmat. Ey rahmat onajonim, umringiz uzoq bo'lsin. Bugun sizlarni xursand qila olgan bo'lsak, ozgina bo'lsa ham o'zimizdan ajoyib dil so'zlari bilan, ajoyib sovg'alar bilan ko'nglingizni ko'tara olgan bo'lsak, tug'ilgan kun shukuhini sola olgan bo'lsak, biz bog'oyatda xursandmiz. Qadringiz nonday aziz, qalbingiz qorday nafis, qaddingiz tog'lardan da baland bo'lsin. Aytdilar bugun sizga turfoq tilovlar. Umringiz go'zal vaqtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila amakijon, yana bir bor shukronali ayyomlaringiz muborak bo'lsin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Akam tabriklansinlar. Ha, hozirda mana bu ko'rishib. Alam sog' bo'linglar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ha, bir ikki og'iz gapirib jonmasin, nima qilaring? O'zingiz uzoq bo'lsin dedi. Sen sog'la, o'zingizga sog' bo'ling. Ayam xush aqaring. Baxtim sizga xush aqaring, ballarim sizni ko'raman. Rahmat. Audio Jungle. Audio Jungle.